Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar va talabalar. Bugun sizlar bilan iqtibo nazariyasiga bir kirish qilamiz. Ya'ni iqtibo nazariyasini va qisqacha tushunchalar berib o'taman. Avval biz kombinatorika elementlarini tanishimiz kerak. Kombinatorika degani bir to'plam bilgan bo'lsa, shu to'plamni elementlar sonini topish. Demak, birinchi qism bu kombinatorik elementlar haqida qisqacha sizlarga ma'lumot berib o'taman. Buni tushuntirish uchun avval sizlarga bitta misol yordamida buni sizlarga tushuntiraman. Tasavvur qilinglar, sizlar fast food keldinglar, ya'ni tez tayyor bo'luvchi taomlar do'koniga. U yerdan kirib, demak, bitta ichimlik va bitta ovqat qanaqadir taom, tez tayyor bo'lgan taom olib kelishni aytdinglar. Faras qilaylik, fast foodga aytganlarda fast foodda quyidagicha taomlar bor. Ya'ni ichimliklardan mana kola bor, Fanta bor va Pepsi Sprite bor. Taomlardan mana grill bor ekan, hamburger, chips bor, keyin bu non kabob va lavash bor. Endi bu yerda qina qortlar bo'lishi mumkin. Faras qilib fast food kelinglar, bitta ichimlik va bitta taom aytinglar. Sizlarga qina ovqatlar olib kelish mumkin, shu olib kelish mumkin bo'lgan barcha holatlarni hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Mana kelinglar qina holatlar bo'lishini sizlar bilan bir-bir ko'rib chiqaylik. Demak, bizlarga nima bo'lishi mumkin? Birinchi kola ichimlikdan kola olib kelish mumkin. Kola ichimlik olgan holda qanaqa holatlar bo'lishi mumkin? Kola bilan mana grill olib kelish mumkin. Birinchi holatda. Ikkinchi holatda esa o'sha kola bilan gamburger olib kelish mumkin. Ya'ni mana kola va gamburger olib keldilar. Uchinchi holatda esa kola bilan free olish mumkin, ya'ni qolgan kartoshka. 4-holatda kola bilan demak non kabob olib kelish mumkin. 5-holatda kola bilan sizlarga demak lavash olib kelish mumkin. Mana. Demak, kola olgan paytda mana bu holatlardan bittasi bo'lishi mumkin. Xuddi shuni holatlar Fanta bilan ro'y berishi mumkin. Ya'ni Fanta bilan nima o'kish mumkin? Fanta bilan men birinchi o'rinda tabakka o'kish mumkin. Ya'ni o'sha qolgan tovushni olib kelish mumkin. Va hokazo mana xuddi shu jarayon yana davom etadi. Shundan yana 5 ta olib kelish mumkin. Uchinchisi yana Sprite bilan shunaqa holatlar bo'ladi. Demak, bizlarga mana e'tibor bersizlar, mana shu holatlardan bittasi demak bo'lishi mumkin. Ya'ni hozir sonni sanab chiqdilarmi? 1, 2 va hokazo bu yerda demak 15 ta holatdan bittasi bo'lishi mumkin. Demak, sizlarga taqriban fast food kirdinglar, bitta kola va bitta taom aytdilar, shunda demak 15 ta holat bo'lishi mumkin. Endi birinchi masala quyidagicha. Fast foodda demak tez tayyor bo'ladigan taomlar do'konida 3 xil ichimlik va 5 xil taom bor. Bitta ichimlik va bitta taomni necha xil usulda demak tanlash mumkin? Shu masalani hozir sizlar bilan ko'rib chiqdik. Endi biz ko'rib chiqamizda holatlar soni quyidagicha holatlardan bittasi bo'ldi. Demak, mumkin bo'lishi mumkin barcha holatlarni ko'rib chiqdik. Demak, quyidagi holatlardan bittasi bo'ldi. Bu mumkin bo'lishi mumkin bo'lgan barcha holatlar soni ko'rib chiqamizda demak 15 ta holat bo'ldi. Endi qayd etib o'rganinglar, 15 ta holat. Lekin bizda bu yerda 3 ta ichimlik, bu yerda 5 ta edi. Qo'ytmas 15 chiqadi. Demak, 15 tonni 3 ko'paygan 5 qilib hosil qilishimiz mumkin. Ana endi buni sizlar bilan umumiy holatda qanday bo'lishini tushuntirib beraman. Endi faraz qilamiz, bizlarga 2 ta to'plam berilgan bo'lsin. A to'plam va B to'plam. Aytaylik, A to'plamda nt element bor. A to'plamda nt element bor. B to'plamda esa buna n element bor. Endi biz A dekatma ko'paytma B dan nechta element borligini demak aniqlashimiz kerak. Bu degani shunaqa A va B dan elementlar olamizki, A soni bu A to'plamiga tegishli, B element esa sonmasi element. Bu B ga tegishli. Shundan nechta element bo'ladi? Ya'ni A to'plamdan qancha olamiz, B to'plamdan qancha qator element tanlaymiz? Shunda A bilan B juda ko'p xil qilamiz. Mana bunda A kola to'plami, ichimliklar to'plami edi. B esa bu taomlar to'plami.
Shunda a ko'paygan b degan to'plamning elementlar soni bizaga demak m ko'paygan n ta bo'ladi. Demak buni elementlar soni n ko'paygan n ta ekan. Bu qonun demak kombinatorikada ko'paytirish qonuni deyiladi. Demak qonunni yozib qo'yamiz. Bu demak ko'paytirish qonuni. Yana quyidagicha masala bo'lishi mumkin. Xuddi yana sizlar o'sha fast foodga kirdinglar, tasavvur qilinglar. Fast food kirdinglar, demak, menga bir nima olib kelinglar deb aytdinglar. Asl sharti shunaqa. Ya'ni ikkinchi masala fast fooddan demak, necha xil usulda faqat bitta narsa, bitta yoki taom pishirish mumkin. Endi shu holatlarni ko'rib chiqamiz. Demak, bu holatda yoki ichimlik olib kirish mumkin. Yoki taom olib kirish mumkin. Birinchi ichimlik olib kirish mumkin bo'lgan holatlarga qaraymiz. Demak, birinchi holatda yoki kola olib kirish mumkin, ichimlik olib kirish kerak bo'lsa. Yoki bizaga fantadan olib kirish mumkin. Yoki sprayt olib kirish mumkin. Yoki ham tavlardan birortasini olib kirish mumkin. Yoki mana tabakka olib kirish mumkin bizaga. Va hokazo. Ya'ni demak, 3 ta ichimlikdan birini yoki 5 ta taomdan birini olib kirish mumkin. Demak, bunda 7 ta holat bo'ladi. Demak, mumkin bo'lgan holat soni 7 ta ekan, ya'ni 7 ta masalan 8 ta ekan, bu yerda 3 ta, bu yerda 5 ta. Bu yerda 8, demak, 3 bilan 5 ta yig'indisi mana. Mumkin bo'lgan holat soni 3 qo'shilgan 5. Bu 8 ta ekan. Endi buni umumiy holda ko'rib chiqamiz. Umumiy holda buni qo'shqonni deyiladi. Qo'shqonda mana yana o'sha A va B to'plamini bilgan bo'lsin. A to'plamidan n ta element, B to'plamidan m ta element olingan bo'lsin. Endi shuni element qaraymiz, C element. C element yoki A dan olingan bo'lsin yoki B dan olingan bo'lsin. Umuman olganda bu C element A to'plamidan bir to'plamlarni birlashmasdan olingan bo'lsin. Faras qilamizki, A to'plamining ham B to'plamining ham elementlari har xil. Ya'ni A to'plamining bironta elementi B to'plamining bironta elementi bilan tegishli emas. Aytmoqchimanki, mana bu ichimliklar to'plamida faqat ichimliklar bo'lsin. Tomlar to'plamida va tomlar bo'lsin. Tomlar to'plamida ichimliklar bo'lmasin. U holda mana bu birlashma elementlar soni A birlashma bilan. Buni elementlar soni demak m plus n ta bo'ladi. Bu qonun demak qo'shqon deyiladi. Agar bularda demak biron bir umumiy element kelib ega bo'lib qolsa bu qonun o'tmaydi. Ya'ni demak yoki A dan yoki B dan qilib n plus n ta demak element chizib olishimiz mumkin. Mana endi 3-chi masalani qaraymiz. A B C D E F harflar bo'lgan ekan. Shu harflardan foydalanib nechta demak 4 ta harfdan iborat so'z tuzish mumkin. Endi bunga bir narsa aytib qo'yaylik. 4 ta harfdan so'z tuzganda ular demak biron bir ma'noga ega bo'lishadi emas. Ya'ni o'sha so'zimiz X Y Z ta ko'rinishda bo'lishi mumkin. Bunda X Y Z lar barchasi demak A B C D harflardan bittasi bo'lishi kerak. Demak, x, y, z lar hammasi x, y, z tillar ma'lum to'plamdan olingan. A, B, C, D, E, F. Sizlar biror ma'no anglash shart emas. Bir narsani demak, olingan kelishib oldik. Masalan, demak, nechta shunaqa harf tuzilishini ko'rishimiz uchun mana x ga qaraymiz. Nechta imkoniyat bor mana? 9 ta imkoniyat bor. Y ga ham 9 ta imkoniyat bor. Z ham 9 imkoniyat, T ham 9 imkoniyat bor. Endi mana bu ko'paytirish qonuni yashadi, faqat ko'paytirish qonunida A bilan B bir xil to'plamlar. Endi bu yoqda 2 ta to'plam emas, mana bu yoqda 4 ta to'plam bilingan ekan. Mana bu to'plamni mana siz agar katta A bilan besh qilsak, bu katta A to'plamni, demak, 6 ta elementi bor. Shu A to'plamni demak 4 marta o'zini ko'paytirishimiz kerak. O'shanda jami elementlar soni bizaga A ning 9-chi chiqadi. Chunki x ham 6 ta imkoniyat bor, y da ham 6 ta imkoniyat bor, z da ham 6 ta imkoniyat bor, t da ham 6 ta imkoniyat bor. Demak, biz tuzishimiz mumkin bo'lgan barcha so'zlar soni 6 ning 4-chisiga teng ekan. Ya'ni 1296 ta so'z tuzishimiz mumkin. Endi ba'zilar ma'noga ega bo'lishi mumkin, ba'zilar ma'noga ega bo'lmasligi mumkin. Bu narsani biz oldindan aytmaymiz, faqat tuzish mumkin bo'lgan so'zlar sonini aytishimiz mumkin xolos. Buni umumiy holda kombinatorikada qaytariladigan o'rlashtirishlar soni deyiladi.
qaytalash uchun ya'ni buni qo'yliq narsaga aytamiz. Nt elementdan mtdan qaytariladigan o'rin almashtirish sonini topish kerak. Endi bizlar masalada mana nt 6 m 4 ga teng edi. Buni umumiy holda quyidagicha formula bilan, ya'ni quyidagi formuladan topishimiz mumkin. A n m bilan besh kiritamiz. Buni umumiy soni mana quyidagicha bo'ladi. N darajasi n ta. Masalan, buni quyidagi masalaga tatbiq qilishimiz mumkin. Mana masalan 4-masalada buni tushuntirish sharh qilib ko'raman. Masala quyidagicha 1, 2, 3 va 4 raqamlardan nechta uchqonli son tuzish mumkin? Demak, uchqonli son ko'rinishi mana quyidagicha bo'ladi. X, Y, Z. Har birta X, Y, Z lar bular demak, shuni uchqonli demak, sal boshqaroq qilamiz. Nechta masalan 5 xonali son tuzish mumkin. X, Y, Z, T, U ko'rinishda bo'ladi. Bunda X, Y, Z, T, U lar 1, 2, 3, 4 sonlar orasidan olingan. 1, 2, 3, 4 mana. Endi o'zimiz masalada qaraydigan bo'lsak, bizga imkoniyat mana 4 ta, shuning uchun n teng 4. Xonalar soni esa m teng demak 5 xona, 5 ta ekan. Shuning uchun barcha tuzishimiz mumkin bo'lgan sonlar soni bu a 5 va 4 ga teng ekan. Ya'ni bu ham teng bo'lar ekan 5 darajasi 4 ga. Bu ham teng 625 ga. Demak barcha shunaqa ishxona sonlar soni 625 ta ekan. Keyingi masala quyidagicha bo'lsin. A, B va C harflari berilgan. Shu harflarni faqat bir martadan qatnashtirib, nechta so'z tuzish mumkin? Aniqrog'i nechta, demak, ikkita harfdan iborat so'z tuzish mumkin? Endi biz agar hamma harfni qatnashtirib so'z tuzadigan bo'lsak, mana bunday holatlardan bittasi bo'ladi. AA, AB, AC, A bilan keyin B bilan C bilan. Lekin mana AA harfni chiqarib tashlaymiz, chunki harfda ham bir martadan qatnashtirib dedik. Bu harf chiqib ketadi. Keyin B bilan chiqarib tashlaymiz, keyin C bilan chiqarib tashlaymiz. Natijada bizga mana bu chiqib ketdi, mana bu chiqib ketdi. Keyin mana bu chiqib ketdi. Mana bu holatda qoladi. Demak, bunday holatlar soni bizga mana 6 ta ekan. Mumkin bo'lgan barcha holatlar 6 ta, buni biz quyidagicha yozamiz. P 3 2. Demak, bu 6 ga teng ekan. Endi bu masalan umumiy holda ko'rib chiqamiz. Matematikada buni o'rinlashtirishlar soni deyiladi. Ya'ni nta elementdan mtasini o'rin almashtirish orqali nechta, demak, holat qilish mumkin. Bu holatlar soni, demak, quyidagi formuladan hisoblaymiz. P n m bu teng quyidagi formulani topamiz. N faktorial taqsim n minus n faktorial. Muqolda bu tosh formulasi shunaqa. Ya'ni bir narsa aytib o'tmoqchiman. O'rin almashtirishlar degan narsa bor. Masalan, 3 ta harfdan nechta 3 ta so'z tuzish mumkin yoki bir martadan qatnashish albatta yoki 10 ta sondan nechta 10 xonali son tuzish mumkin. Albatta hammasi bir martadan qatnashtirib. Ular soni biz Pn bilan birga kiritamiz. Pn bu n faktorialiga teng. N faktorial demak o'rin almashtirishda bo'ladi. Umumiy son shuncha. 6-masalani tushuntirish uchun bizga umotlotto o'yini kerak bo'ladi, ya'ni lotereya o'yini. Endi lotereyada 36 ta raqam bo'ladi. 36 ta raqamni biz demak tanlashimiz kerak bo'ladi. 5 tasini. 5 tasini tanlaganimizda demak quyidagicha kombinatsiya tanlashimiz kerak. X, Y, X birinchi son tanlaymiz, Y son tanlaymiz, C son, T hamda U degan sonlar tanlaymiz. Bu X, Y, Z, T, U sonlar har biri demak birdan 36 gacha bo'lgan raqamlarning bittasi bo'lishi kerak. Ana endi shunaqa nechta holat bo'lishi mumkin? Hozir bular hisob chiqamiz. Bu formulaga ko'ra mana 36 taqsim manimcha holat bo'lishi mumkin. Ya'ni bu holatlar soni P 36 yu 5 ga teng.
Ya'ni bu 36 faktorial taxmin 5 faktorialda qolad bo'lishi mumkin. Yo'q, adashib ketdim. 36 faktorial taxmin 36 5 faktorial bo'ladi deydi. Agar buni hisoblasak, 45 million 239 ming 40 ta qoladan biri bo'lishi mumkin. Buni quyidagicha tushuntirish mumkin. Mana x ta, demak 36 ta qolat bor. Bittasini tanlagandan keyin yirikka 35 ta qolat qoladi. Bunga esa 34 ta, bunga 33 ta, bunga 32 ta qolat qoladi. Agar ko'paytirish qonuniyatini qo'llasak, u holda jam talashimiz mumkin, mumkin bo'lgan holda soni quyidagicha bo'ladi. Ya'ni 36 ko'paygan 35 ko'paygan 34 ko'paygan 33 ko'paygan 32 ta mana shuna holatlardan biri bo'lishi mumkin. Buni hisoblab chiqsak, mana bizaga mana bu quvvatdan o'zi chiqadi. Buni ko'paytirib tekshirib ko'rish ham mumkin. Umuman olganda, mana buni demak, ikkinchi usulda quyidagi bo'lishi mumkin. Birinchisi demak, n ta holat bo'lishi mumkin. Keyingisi n minus 1 ta holat bo'ladi. Keyingisi n minus 2 ta holat bo'ladi. Va hokazo. Oxirida n minus m plus 1 ta holat qoladi. Buni ikkinchi usulda demak, buni shuna hisoblash mumkin. Aslida buni n faktorial ochiqib, buni qisqartirib yuborib, mana bunday holatni ham olib kelish mumkin edi. Endi masalan boshqa narsa mana. Sport dotada faraz qilaylik, biz quyidagi raqamlarga chiqdik. O'z sifatida yozamiz bo'lsak, 3 14 3 14 19 25 va 32 raqamlarga chiqdik. Umuman olganda o'yinda demak, mana shu raqam jackpot bo'ldi. Lekin aslida siz mana bu raqamlar belgilangan bo'lsangiz ham mana 19 3 19 3 14 31 25 bo'ldi. Bar jackpot siz yutgan bo'lasiz. Ya'ni buni belgilasangiz ham, buni har qancha o'rin almashtirsangiz ham, baribir siz jackpot olib qo'ygan bo'lasiz. Buni xotira soni demak ko'p bo'lishi mumkin. Endi qaranglar. Keyingi masala quyidagicha. 3 ta elementni x ta qancha guruhlash mumkin? 2 ta demak 3 ta elementni umumolganda boshqacha qilamiz. 3 ta harfdan nechta demak 2 ta harf bir martadan qatnashadigan qilib so'z tuzish mumkin. 2 ta harfdan iborat. Faqat bir marta qatnashadigan, demak harflar bir marta qatnashadigan nechta so'z tuzish mumkin? Mana shu masalani ko'rib chiqamiz. Avval masalaga ko'ra, demak, oltita so'z tuzish mumkin, lekin e'tibor beringlar mana. A bilan B, A bilan C qatnashgan, ya'ni bu yerda A bilan B qatnashgan bor, bu yerda B bilan A qatnashgan bor. Bu ikkalasini bitta qilib olamiz. Ya'ni aytmoqchimanki, bu A bilan B bilan bitta qatnashgan. Xuddi sport lotto o'yinida 1 bilan 7 ittidan 1 chiqsa, jackpot chiqqanday. Keyin A bilan C mana bu yerda. Bu yerda C bilan A qatnashgan. Buni ham bitta deb hisoblaymiz. Keyin B bilan C, keyin C bilan B qatnashgan. Buni ham bitta deb hisoblab olamiz. O'shanda quyidagi holatlar bo'lishi mumkin. A B, A C B C. B A bilan A bilan bitta deb hisoblaymiz. Demak, buni holatlar soni 3 ta ekan. Masalan, bunday holatlar sonini 3 ta chiqsa, biz quyidagicha belgilash kirita olamiz. C demak 2 3 ya'ni 3 tadan 2 ta. Bu bizga 6 chiqdi. Buni matematik tilda guruhlash soni deyiladi. Ya'ni n ta elementdan m ta elementni nechta xil usulda guruhlash mumkin? Bularning sonini quyidagi formulani topamiz. Buni c m n bilan birlashtirib kiritamiz. Bu formula soni quyidagicha bo'ladi. N faktorial taqsim n faktorial ko'paygan n minus n faktorial. Xusus holda n o'rniga 6, n o'rniga 3, n o'rniga 2 qo'ysak, mana guruhlar soni kelib chiqadi. Ana endi sport lotto o'yinida nechta xil kombinatsiya borligini hisoblaymiz. Aniqroq omad lotto o'yinida. Demak, barcha kombinatsiyalar soni 36 dan 5 ta chiqishi kerak. C 36 yu 5 formulani topladi. Buni hisoblasak, mana 36 faktorial bo'lingan 5 faktorial ko'paygan 31 faktorial bo'ladi. Buni hisoblashda mana nisbatan osonroq usul ham bor. Bu formulani yozib ko'rsatib beraman sizlarga.
Bu quyidagicha n ko'paygan n minus 1 ko'paygan n minus 2 va hokazo. Bu yerda qanashadi n minus m plus 1 taqsim n faktorial. Mana formulaga nisbatan buni tez hisob-kitob qilishimiz mumkin. Bu formulaga qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsak, mana buni nisbatan kichroq quvvatlarni hisoblashga keladi. Bu quvvatlarning qiymati 376.922 teng. Demak, sport lotoda barcha kombinatsiyalar soni 376.922 ta ekan. Aniqroq omadlar o'yinidagi. Bu kombinatorikada bizga eng kerak bo'ladigan muhim tushunchalardan edi. Endi sizlar bilan ehtimollikni klassik ta'rifini ko'rib chiqamiz. Men katta omega bilan bironta jarayonda mumkin bo'lishi mumkin holda sonni belgilayman. Endi bu katta omega siklida bo'ladi. Bunda barcha hodisalar teng imkoniyatdan hosil bo'lsin. Masalan, sportda o'yindagi bironta kombinatsiyaning chiqish ehtimoli plus bironta kombinatsiyaning hosil bo'lishini belgilayman. Biz bironta vaziyatdagi, demak, barcha hodisalar soni omega. Har bir holatda, demak, bir xilda ro'y beradi. Bu teng imkoniyatli elementar hodisalar to'plami. Endi esa bironta A hodisasini qaraymiz. Bizda endi bizga ro'y berishi mumkin bo'lgan hodisani bu A harfi bilan birlashtirib olamiz. A demak ro'y berishi kerak bo'lgan hodisa. Ro'y berishi kerak bo'lgan hodisa bo'lsin. Demak A hodisasi ham qanday to'plam sifatida qaraymiz. U holda sigma ning elementlar soni bor, A ning elementlar soni bor. U holda A hodisasining ehtimoli deb buni PA bilan birlashtiramiz. Sigma elementlar sonini, omegani, katta omegani elementlar sonini A hodisasini elementlar soniga nisbatini aytamiz. Bu demak ehtimollikni klassik ta'rifi deyiladi. Buni misollarda tushuntiraman. Masalan, oddiy karta o'yinini ko'p bolalar bilsa kerak. Karta o'yinida masalan, yuroqcha shakl chiqish ehtimolini topib ko'ramiz. Bir marta demak tasodifiy ravishda karta tanlandi, o'shanda yuroqcha chiqish ehtimolini toping. Karta o'yinida bilamizki, 36 karta bo'ladi. Demak, 36 xil tanlash imkoniyatimiz bor. Ya'ni, bizada mana bu katta omegamizda elementlar soni bu 36 ga teng ekan. Endi bizada A hodisamizni qaraymiz. A hodisamiz demak, bu yuroqcha chiqish ehtimoli. Kartada demak 36 ta karta bo'lsa, hattasi mana har bir shaklda teng miqdorda bo'ladi. Teng miqdorda 90-90 taqsimlangan bo'ladi. Ya'ni bizada yuroqcha soni bu 9 ta bo'ladi. Mana shu uchun A hodisasining ro'y berish ehtimoli PA. Bu teng bo'ladi A bo'lingan omega. Ya'ni bu ham teng 9 taqsim 36 ga. Ya'ni 1 taqsim 4 ga teng ekan. 1 taqsim 4 yoki ko'pincha ehtimolchilar buni foizcha anonda yozadi, butun qilib. Oltin ga olish, o'lik hisob qo'yishda. Agar buni foiz qilib o'tkazsanglar, bu demak 25% degani. Ikkinchi misol quyidagicha ekan. Demak, abonent kimga telefon qilmoqchi bo'lgan ekan, u oxirgi ikkita raqamni eslay olmayapti. Keyin u bitta narsani eslabdi, o'sha oxirgi ikkita raqam haq ekan. Telefonda o'sha telefon qilganda, tavakkalagina bu brand nomer teradi. Faqat oxirgi ikkita raqam tavakkal qiladi, qolgan raqamlarni o'zi biladi. O'shanda uni to'g'ri tushish ehtimolini, demak, to'g'ri raqam tegan ehtimolini topishimiz kerak ekan. Buni tushuntirish uchun farz qildik, u quyidagi raqam telefon qildi. 99 plus 99 8 masalan 94 lik 123 45 va oxirgi ikkita raqam bilmadi. Oxirgi raqamning bildi x, y ekanligi ma'lum. Mana bu x, y raqam demak bu nechta xot bo'lishi mumkinligini topib olishimiz kerak. Ya'ni x, y raqam demak 1 dan 10 gacha xotlar soni. Bu endi bizaga qaysi formula yashadi? Bu demak A 12 formula yashadi, chunki 10 raqam bor, 10 raqamdan ikkitasini tanlashimiz kerak. Bu endi aylanib ketishi mumkin, har xil bo'lishi mumkin, har xil holda bo'lishi mumkin. Masalan 1 9 ham bo'lishi mumkin, 9 1 ham bo'lishi mumkin.
bunaqa parcha aholida soni, demak biz A bilan birga kirsak, A demak bizga aynan bitta holat, bitta mana shu raqam topilishadi. Lekin omega holat, ya'ni mumkin bo'lishi mumkin parcha aholida soni. Buni omega bilan birga kirsak, omega shunaqa raqam ekan, x va y. Oxirgi x va y raqamlar, x va y raqamlar ikkalasi har xil. X y ga teng emas. X y ga teng emas va x y raqamlari quyidagi to'plamdan olingan. 0, 1, 2 va hokazo. 9 gacha. Bunda 10 raqam bor. Shuning uchun omeganing barcha elementlar soni buni hisoblagan bo'lsak, bu quyidagiga teng ekan. Bu demak A 10-2. Buni formasiga qo'yib qo'ysak, bu 10 ko'paygan 9 bo'ladi. 90 ta holat bor. Lekin A o'zi bitta holat bor, chunki bitta raqam tashkil etadi, boshqa raqam yo'q. A ning elementlar soni bu bitta ekan. Shuning uchun A qolsan ehtimoli PA bu teng bo'ladi A ning elementlar soni bo'lingan omega ning elementlar soni. Demak, katta omega edi. Buni hisoblasak, javob 1/90 chiqar ekan. Yoki bu ham teng, men qo'yib yozishim mumkin. 0.0111 davriy ta'sir. Endi ko'pincha foiz hisoblasanglar, 11 butun taqriban 1 foizga teng ekan. Adashdim 1 butun foizga. Keyingi masala qo'yilgancha, 10 ta detaldan 4 tasi yaroqsiz ekan. Tavakkalga 3 ta detal tanlaganda 2 tasi yaroq chiqish ehtimolini topishimiz kerak. Tushuntirishga harakat qilaman. Mana 10 ta detal bilgan. Bundan demak 4 tasi yaroqsiz. Tavakkalga 3 ta detal tanlandi, shundan 2 tasi yaroqsiz chiqish ehtimolini topishimiz kerak ekan. Detallarni 2 ta qismga ajrataman. Birinchi qism mana yaroqli detallar to'plami, ikkinchi qism yaroqsiz detallar to'plami. Endi bizlar masal shartida 2 tasi yaroq chiqish kerak edi. Ya'ni bu yaroq chiqish kerak. Farq yo'q qanaqa holatda bo'lsa ham. Bittasi yaroqli, ikkitasi yaroq chiqish kerak. Ya'ni yaroqlisi mana bu to'plamdan olinish kerak. Ya'ni mana bu 6 ta elementdan bittasi tanlanish kerak. Yaroqlisi esa mana bu 4 ta elementdan ikkitasi tanlanish kerak ekan. Demak, avval mumkin bo'lishi mumkin barcha holatlar sonini qarab chiqamiz. Mumkin bo'lishi mumkin barcha holatlar, demak 10 ta detaldan ikkitasi tanlandi. Bunaqa tanlanishlar soni C, demak, 13 formulani topiladi. Chunki har xil tanlash mumkin, mana ixtiyoriy bir uchtasini tanlaymiz, yoki buni farqi yo'q. Qanday bo'lsa ham biz tanlashimiz kerak. Omega bu demak 10 ta elementdan uchtasi tanlanishi. Bu hamma holatlarga kirib ketadi. A esa bittasi yaroqli, ikkitasi yaroqsiz bo'lish hodisasi. Omega elementlar sonini hisoblaylik, mana nima chiqadi? 10 ko'paygan 9. Bundan holda soni 120 ta chiqadi. Endi A ni hisoblaymiz. A ni hisoblaydigan bo'lsak, A esa demak, mana bu bir e'tibor beramiz, elementlar sonini topish uchun. Birinchidan mana bu 6 ta yaroqli, 6 ta yaroqlining bittasini tanlashimiz kerak. Buni tanlashlar soni C 6 yu 1 ga teng. Keyin mana bu 4 ta yaroqli yaroqsizdan ikkitasi tanlangan bo'lish kerak. Bunoqa tanlashlar soni C 4 u 2 chiqadi. Umumiy son topish uchun qayda? Mana bunda nechta holat bor? S 1 6 holat bor. Agar buni qanday to'plamda farz qilsak, buni agar x to'plamda farz qilsak, x to'plamda S 6 u 1 element bor. Y to'plamda esa S 4 u 2 element bor. A to'plamni agar buni to'plamda farz qilsak, mana bu 2 ta x va y to'plamlari dekad ko'paytmasi ko'rinishda yozishimiz mumkin. Mana demak, ko'paytirish qonuniga ko'ra A to'plamining elementlar soni mana bu ikkalasini ko'paytmasiga teng bo'lar ekan. Endi bu ko'paytmani ham bosqich qiymatini hisoblab qo'yamiz. S 6 yu 1 hisoblasak mana 6 bo'ladi. Buni ikkinchi formasini qo'lladik, 4 ikkini hisoblasak bu 4 ko'paygan 3 taqsim 2 qoladi. 4 ko'paygan 3 bo'lingan 2. Bu ko'paytmani hisoblagan bo'lsak 36 ga teng bo'ladi. Ana endi A qotsan ehtimolini topishimiz mumkin. A qotsan ehtimoli, demak, mana bu ehtimol qaysi tarafga ko'ra
36 bo'lingan 120 ga teng. Surat mahasi 12 ga qistarsam 3 taqsim 10 qoladi. Ya'ni 0.3 ga teng. Agar ehtimolda foiz qo'nishda yozsam, bu demak 30% bo'lar ekan. Keyingi masala shunga o'xshagan masala, lekin sal boshqaroq. 100 ta detaldan 8tasi yaroqsiz ekan. Tavakkaliga 5 ta detal olinganda 2tasi yaroqli chiqish ehtimolini topishimiz kerak ekan. Kamida 2tasi yaroqli chiqish ehtimolini topish kerak ekan. Kamida 2tasi yaroqli chiqishin, demak 3 ta yaroqli chiqish kerak, yo 4 ta yaroqli chiqish kerak, yo 5 ta yaroqli chiqish kerak, yoki 2 ta, kamida 2 ta. Yoki boshlovdan qarasak, mana ko'pi bilan 3tasi yaroqli chiqish kerak. Ya'ni bironta ham yaroqsiz chiqmasligi mumkin. Agar yaroqsiz chiqadigan detallar sonini men AK bilan belgilash kiritaman. Bu demak katasi, aynan katasi yaroqsiz chiqdi. Aynan katasi yaroqsiz chiqadigan hodisani men AK bilan belgilash kiritib oldim. Har hodisam esa 5 ta detaldan, demak 2 tasi yaroqli chiqish hodisasi bo'lsin. Endi qaraymiz, nimalar bo'lishi mumkin. Kamida 2 tasi yaroqli chiqsin degani mana yoki bironta yaroqsiz chiqmasin, ya'ni yaroqsiz soni A0 ta bo'lsin. Yoki bittasi yaroqsiz chiqsin, yoki 2 tasi yaroqsiz chiqsin degani, yoki 3 tasi yaroqsiz chiqsin. Shu holatdan tasi bo'lsin. Agar 4 ta yaroqsiz chiqsa, demak, mana bu yaroqli detal bitta qoladi, u holat bo'lmaydi. Demak, A hodisani mana bu to'plamlarni birlashmasi ko'rinishda yozishimiz mumkin ekan. Hozir men A son elementlar sonini topishim kerak. Endi buni top elementlar sonini topish uchun qo'shish formulasidan foydalanaman. Avval ko'rib o'tgandek, mana A0 ni elementlar sonini qanday topamiz? Umumiy holda formulasini keltirib o'taman. AK'ni elementlar sonini topmoqchi bo'lsak, AK'ni elementlar sonini quyidagicha topamiz. Demak, bizaga katasi yaroqsiz chiqishi kerak. Umumiy holda n ta detal, n tasi yaroqsiz bo'lsin. O'qot AK'ni topish uchun mana n ta detal, n tasi yaroqsiz, yaroqli detallar soni, demak bizaga s n minus m ta. Bu yaroqli detallar soni. Yaroqli detallar soni esa s, demak m ta. Shu m ta detaldan bizaga katasi chiqish kerak bo'ladi. N minus m tadan esa mana biz aytmak nechta detal tanlangan, shuni ham aralashtirishimiz kerak. Faraz qilaylik, bizaga p ta detal tanlangan bo'lsin. O holda a ni elementlar soni, demak yaroqli detallar soni n minus m ta bo'ladi. Aniqroq n minus yaroqli son n minus m ta, agar katasi yaroqsiz qilib tanlangan bo'lsa, yaroqli detallar soni p minus kata bo'ladi. O'shandan foydalanib mana a to'plam elementlar sonini topadigan bo'lsak, bu demak a1 elementlar soni bo'ladi, birinchi a0 elementlar soni qo'shilgan a1 to'plamining elementlar soni qo'shilgan a2 to'plam elementlar soni qo'shilgan a3 to'plamni elementlar soni. Endi bu yig'indini ma forma bo'yicha hisob chiqamiz. O'shanda birinchisi s s 510 ko'paygan s 505. Birinchisi elementlar soni shuncha. Ikkinchisi elementlar soni s 501 ko'paygan s 504. Uchinchi elementlar soni s 502 ko'paygan s 503. Hammasi shu ma'lumotdan foydalandik va oxirgisini elementlar soni va avj elementlar soni s, demak 503 ko'paygan s 502. Mana shuncha, demak holat bo'lishi mumkin. Endi omegani elementlar soni esa buni omegani oson hisoblashimiz mumkin. Demak, biz 100 ta detaldan 5 tasini tanlashimiz kerak edi. Bu yerda xato qildik, qaranglar. 100 ta detaldan 8 tasi yaroqli. Demak, 92 tasi bizga ishlaydigan detallar mana bu yerda 92 bo'lishi kerak edi, keyin mana bu yerda 8 bo'lishi kerak edi. Mana endi hammasi to'g'ri. Chunki mana bu 92 ta detal yaroqlidan 92 dan bittasi chiqishi kerak. Bu yerda esa 8 dan 4 tasi chiqishi kerak. Bu yerda ham xuddi shunaqa.
92'dan 2'tası, demek 80'dan 3'tası çıkış gerek. Ya ve 92'dan 3'ta, yok ise 80'dan 3'ta, yok adaş gitti yine. Demek 92'den birinci hama seyrağı çıkış için 92'yi 5 buluş gerek. Yok da 8'i 0 buluş gerek. Burada da eroğı çıkmadı. 92'den 4'ta çıkış gerek yaraklayıp yaraklı ise 8'den demek 1'ta çıkış mümkün. 92'den bana bu 3'ta çıkış mümkün yaraklayıp oşanda 8 adam 2 çıkış gerek. Yok ki 92 adam 2 ta yaroqli çıkış mümkün. 8 ta yaroqsiz adam 3 ta yaroq çıkış mümkün. Amerikan barcha xotlar soni esa siz 500 dan topamiz. Shunda P A xotan ehtimoli teng mana buni bunga nisbati bo'ladi. Ixtiyorning klass tarafiga ko'ra P A bu A ning elementlar soni bo'lgan Amerikan elementlar soniga teng. Hozir buni hisoblab chiqamiz. O'zingiz buni hisoblab ko'rishlar mumkin. Men birdan buni javobni yozib ketaman. A ning elementlar soni mamni son chiqar ekan, bu katta son 75.281.024 ta. Amerika elementlar soni esa 75.287.520 ta. Agar mamni nisbatni olsak, bu nisbat bu taxminan teng chiqadi. 0.49 1 3 7. Ya'ni bizga bu xotsani rubish ehtimoli 99 u 99 deyarli birga juda yaqin ekan, ya'ni kamida ikkitasi yaroqli chiqish ehtimoli bu juda ham yuqori ekan. Endi ehtimolli klassik taqsim ko'rib chiqamiz. Bizga ikkita variant D va J sohalar bilingan bo'lsin. Endi ixtiyoriy bitta nuqta tashlaymiz D sohaga. O'sha tashlagan nuqtamizni J sohaga tushish ehtimolini topamiz. Endi tekstda ko'rsak, bu sohalar bo'ladi. Agar to'g'risida ko'rsak shakllar, fazoda ko'rsak jismlar bo'lishi mumkin. O'shanda nuqtani J sohaga tushish ehtimolini quyidagi formula bilan hisoblaymiz. Buni men PJ bilan birlashtirib ketaman. Bu teng P o'sha J sohaning yuzasi bo'lingan D sohaning yuzasi formulasi quyidagi formula bilan topishimiz mumkin. Agar tekislikda bo'lsa, uzunliklar nisbati bo'ladi, ya'ni fazoda bo'lsa, bu hajmlarning nisbati bo'ladi. Endi quyidagi masalani qaraymiz. X kvadrat plus px plus q kvadrat degani ko'ramiz. Bu yerda p va q sonlari 0 va 1 orasidan olingan. 0 va 1 masalan minus 1 va 1 qilaylik. Minus 1 va 1 orasidan olingan. Shu kvadrat tenglamani haqiqiy yechimga ega bo'lish ixtimolini topishimiz kerak bo'lsin. Haqiqiy yechimga ega bo'lish ixtimolini toping. Bu tenglama haqiqiy yechimga ega bo'lishi uchun diskriminantni misol qilish kerak. Diskriminantni topadigan bo'lsak, mana p kvadrat minus 4 ta q bu ifoda demak 0 dan katta yoki teng bo'lish kerak. 4 ta q mana bu yoqda. Yoki buni agar q'ga nisbatan yechadigan bo'lsam, q demak kichik yoki teng p kvadrat qasim 4 degan shart bajarish kerak ekan. Endi bizaga omegani qaytadigan bo'lsak, omega bu barcha hodisalar to'plami, ya'ni p va q minus 1 1 orasida o'zgaradigan barcha demak p q elementlar to'plami bo'ladi. Ya'ni omega teng shunaqa p va q lar to'plamiki p va q demak minus 1 1 orasida o'zgaradi. Ya'ni minus 1 1 to'plamining o'ziga o'zini dekart ko'paytmasi bo'ladi. Endi bizada D sohamiz qaraymiz. D sohamiz demak shunaqa PQ elementlar to'plamiki mana birinchi quyidagi shart bajaradi. Agar sen minus 1 1 da aniqlangan, mana dekart ko'paytirganing teng emas mana bu. Xo'p, agar sen P va Q ham demak minus 1 1 da aniqlangan, faqat shart qo'yamiz. Bunga hech qanday shart yo'q edi, bunga sharti bor. Q kichik yoki teng p ning kvadrati taqsim 4. Endi mana shu sohalarni biz hozir chizishga harakat qilib ko'ramiz.
Buni geometrik tasavvur qiladigan bo'lsak, mana bu, demak, p va q o'qlarini o'tkazamiz. Mana bu p o'qib q o'qi. Mana bu esa q ning p kvadrat taqsim 4 ning grafigi. Mana bu p ning 4 bo'lib qolibdi, mana bu p ning kvadrati. Mana shuning grafigi. Demak, d sohamiz da, demak, q mana bu p kvadrat taqsim 4 dan kichik ekan. Shuning uchun d soha hozircha qolsin belgilab qo'yamiz. Aslida bu d sohaning pasi bo'lardi. Yani mana bu qismining yuzi. Shuni hozir to'g'rilaymiz. Biz hozir tenglamamiz, demak, haqiqiy ildiziga ega bo'lish uchun q p kvadrat taqsim 4 dan kichik bo'lish kerak, ya'ni mana bu d sohada tush kerak. Endi o'shaning ehtimolini topishimiz uchun demak, bizga d sohaning yuzini omega sohaning yuziga bo'lishimiz kerak ekan. Mana endi buni hozir hisob-kitob qilamiz. Omega sohaning yuzi mana bu yog'i 2 teng, 2 teng tomon 2 teng bo'lgani uchun tomon 2 teng bo'lgan kvadrat bo'ladi. Buni hisoblash muammo emas. Tomon 2 teng bo'lgan kvadrat bo'lgani uchun yuzi 4 chiqadi. Endi t sohaning yuzini topishimiz kerak. T sohaning yuzini topsak, pastda to'g'ri to'g'ri chiqadi. Bu yog'i uzunligi 2 teng, bu yog'i 1 teng. Shuning uchun pastda to'g'ri chiqadi 2 teng, lekin mana bu y chiqli yuza yuqorida mana bu, mana bu. Buni yuzasini topish uchun, demak, integral hisoblashimiz to'g'ri keladi. Ya'ni mana bu past chegara -1, -1 dan 1 gacha. Mana bu funksiyamiz grafigi esa mana p kvadrat taqsim 4 ekan. P ning kvadrati taqsim 4 dp ni integrallashimiz kerak. Buni integralladigan bo'lsak, mana buni qiymati p kub taqsim 3 chiqadi. 4 ga bo'lsa 12 bo'ladi, demak, p kub taqsim 12 ni -1 dan 1 gacha integrallaymiz. To'g'risini aytsa, integrallashmasmi? P ning qiymatini 10 ga bo'lib qo'yamiz. O'sha nima chiqadi? 2 qiymatini 1 dan hisoblab ketaman. 1 taqsim 12 -1 -1 taqsim 12 bo'lsa, ikkalasi qo'shilib 1 taqsim 6 bo'ladi. 1 taqsim 6. Umumiy marjaj bersam 13 taqsim 6 chiqar ekan. Ana endi buni P hisoblaydigan bo'lsak, ehtimolligini demak, d ning yuzi mana 13 taqsim 6 ni 4 ga bo'lishimiz kerak. Javob 13 taqsim 24 chiqar ekan. Demak, mana bu diagrammani haqiqiy yechimga ega bo'lish ehtimoli p va minus p orasida bo'lsa, bu 13 taqsim 24 ga teng ekan. E'tiboringizga uchun rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.